Target xalqaro maktabida Target tadqiqotining navbatdagi soni Polsha universitetiga qabul qilingan Zafarbek bo'ladi. Bolalar katta-katta maqsadlar qo'ygan, ular bilan birga yurib qanaqa maqsad qo'yish o'rgandim. Saralanganlarga har oy stipendiya beriladi. Bilan qatorda men ham olganman. Ustozlarning mehnatlarini ko'rib, bolalarning harakat qilishlarini ko'rib, men ham o'z harakatimni ochgan. Target xalqaro maktabining asosiy maqsadlaridan biri ishchi emas, ish beruvchilar ishga chiqarish. IT'ni Artificial Intelligence ana programmasiga topshirganman. Ya'ni sun'iy intellekt orqali robotlarni yaratish va ularni rivojlantirish. Sun'iy intellekt kelajakda bizga qandaydir bir katta muammolar olib kelishi mumkin. Odamlarni qaysidir vaqt olatda, qaysidir vaqt ichida o'sha manzilga tashlab qo'yadi. Unga qarshi ana chiplar yaratilandi. Sun'iy intellekt o'zini ishlashdan tashqari nimadir qilmoqchi bo'lsa, o'zi unaqa o'chadi. Robotlar har doim sizlarning nazoratingizda bo'ladi. Robotlar qo'zg'alarni kerak emas. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun Target xalqaro maktabida Target tadqiqotining navbatdagi soni va bugungi sanamiz 2023 yil 2 avgust. Polsha universitetiga qabul qilingan bizning Target xalqaro maktabining 11 sinf bitiruvchisi Zafarbek bo'ladi. Assalomu alaykum Zafarbek, xush kelibsiz. Bugun siz bilan shu kelajakdagi maqsadlaringiz, Target maktabi hayotingizda sizga qanday o'zgarishlar kiritdi va bu yerga Target maktabiga kelishdan oldingi maqsadlaringiz qanday edi? Shular haqida gaplashamiz. Zafarbek, o'zingiz haqingizda ozgina gapirib bersiz. Mani ismim Zafarbek, Target bitiruvchisi bo'laman. Targetga kelishimdan oldin maqsadim Westminster'ga kirish edi. Unaqa oliy maqsadlar yo'q edi. Chet ellik umuman yo'q edi maqsad. Keyin Targetga kelganimdan keyin o'sha atmosfera boshqacha ekan. Bolalar katta-katta maqsadlar qo'ygan, ular bilan birga yurib qanaqa maqsad qo'yishni o'rgandim. Targetga kelishdan oldin qaysi maktabda o'qirdingiz va maktabda o'zi eski o'qigan maktabingizni farqi qanday edi Target xalqaro maktabidan? Oldin o'qigan maktabim davlat maktabi edi. Davlat maktabida hammasi stabil bo'lardi. Misol uchun 45 minut bo'lsa, dars tugadimi, tugab ketdi. Keyin Targetda bo'lsa, misol uchun darsdan tashqari yana ustoz bilan birga shug'ullansa bo'ladi. Keyin davlat maktabida yaxshi o'qigan bolani o'zi o'tdik anaqa. Yaxshi o'qimagan bola ko'p edi. Yaxshi o'qigan bolada Targetda yaxshi o'qiydiganlar ko'p, ham ularning ichidan saralanganlarga har oy stipendiya beriladi. Ular qatorida men ham olganman. Shuni so'rayman. Target xalqaro maktabidan kelganingizdan keyin nimalar oldingiz? Nimalar o'zgardi? Target kelganimda aytib o'tganimdek maqsadlarim o'zgardi. Ustozlardan bilim olganimda uji harakatlarim o'zgardi. Ustozlarning mehnatlarini ko'rib, bolalarning harakat qilishlarini ko'rib, men ham uji harakatim oshgan. Bu yerga boshda kelganingizda maktab almashtirish hammaga oson kechmaydi. Sizda bu qanday bo'lgan? Menda juda ham oson bo'lgan, chunki ikkita qarindoshim bor edi maktabda. O'sha kelib, ana ko'p bolalar bilan chiqishib ketganimda. Ya'ni Target xalqaro maktabiga nafaqat o'zingiz, balki ikkita o'zingizga yaqin bo'lgan qarindoshlaringizdan birga o'qigansiz. Bitta sinfdan? Bitta sinf. Juda yaxshi. Moslashib ketishga yana ham oson bo'lgan bo'lsa kerak munosabatda. Juda yaxshi. Va mavzuimizga bog'liq bo'lgan asosiy savollardan biri, nimaga aynan Polsha tanlandi? Chunki Yevropada ta'lim standart kuchli bo'lgan o'qishlar juda ham ko'p. Nimaga aynan Polsha bo'ldi? O'zi Malayziyaga ham topshirdim, INTI universitetiga. O'tgan ham kirdim, 30% grant berishdi. Lekin u yerda ishlashga viza berishmas ekan. Polshani tanlaganim sababi u yerda ham nimada ishlashga viza beradi, o'zini o'zi eplab ketadi. Keyin o'qish sistemasi yaxshi. Ishlashga deganingizga, masalan, siz u yerga borib, Polshaga borib ham ishlab, ham o'qisangiz, sizni o'qishingizga xalaqit bermaydimi? Ya'ni Target xalqaro maktabining asosiy maqsadlaridan biri ishchi emas, ish beruvchilar yetishtirib chiqarish. Bu, masalan, shiorga, bu maqsadda sizning bu yerdagi gapingiz bir-biriga to'g'ri keladimi? Yoki aytmoqchi bo'lganim,
ishlash u yerda sizga o'qishingizga xalaqit bermadimi? Yoki o'zingiz qanaqadir bir rejalar bormi shular orqali? Yo'q, ishlash ishlashdan maqsad shu 1 yil yoki 2 yildan keyin top universitetga topshirganman, o'sha yerdan pervod qilamanmi? Pervod qilganimda ya'ni o'qishingizni ko'chirasiz. Ha, o'qishimni Amerikaga ko'chirmoqchiman. Qancha men anaqa qilsam bo'ladi? Ha, ya'ni tushunishim bo'yicha hozir Polsha bu Amerikaga ko'chirish uchun bo'lgan ko'prik bo'lar ekan. Ha, ko'prik. Ha. Asosiy maqsad Amerika. Polshadan Amerikaga ko'chamiz ekan. Tushunarli. Polsha universitetiga qaysi yo'nalishga kirdingiz? IT yo'nalishi. IT. Juda yaxshi. Amerikaga qaysi yo'nalishga ko'chirmoqchisiz keyinchalik? O'sha IT yo'nalishi bo'yicha. Programmistlikda ham, dasturchilikda ham o'zining xil tillari bor. Va har bir tilda o'zining mutaxassislari bor. Sizdan so'ramoqchi bo'lgan narsam, aynan qaysi yo'nalishga topshirdingiz? IT ni Artificial Intelligence ana programmistlikka topshirganman. Chunki o'zim qiziqaman va O'zbekistonda bu soha rivojlanmagan. Keyingi shu 5 yil ichida O'zbekistonga olib qarab rivojlantirmoqchiman. Bu soha haqida ozgina bizga ma'lumot bera olasizmi? Bu soha sun'iy intellekt bilan bog'langan bo'lib, o'sha robotlarni yaratib, unga programma joylashtiriladi, yangi narsa yaratiladi. Tushunarli. Sohangiz art dizayn bilan bog'liqmi? Ma dizayn bilan bog'liqmi yoki ko'proq robotika texnika bilan? Albatta, texnik va dizayn ikkalasi. Ikkalasi birlashgan holatda. Juda yaxshi, juda qiziqarli. Hozirgi sun'iy intellekt rivojlanayotgan vaqtda albatta yoshlarimiz bu yo'lga, ya'ni bu tilni, bu yangi sohani o'rganishi bu juda ham katta foyda deb o'ylaymiz. Keyinchalik sun'iy intellekt orqasidan juda ham katta o'zgarishlar bo'lishi kutilyapti baribir. Va bu o'zgarishlarda yoki rivojlanishida bizning ham talabalarimiz va o'quvchilarimiz qatnashdi. Juda ham xursand bo'lamiz albatta. Va keyingi savolimiz, 1 yillik maqsadingiz bormi? Yillik maqsad qo'ydingizmi? Qo'ydim. Xudo xolasa, mana oktyabrda o'qishga ketsam, oktyabrda o'qib, keyingi yil Amerikaga pervod qilmoqchiman. Agar sizga Polsha universiteti yoqib qolsa, u yerdagi masalan, kursdoshlar, o'qitish tizimi, o'qituvchilar sizga yoqib qolsa, u yerda qolish niyati yo'qmi? Yo'q, chunki Amerikada hamma anaqa bu soha rivojlangan. O'ta tezroq o'rganasiz bo'ladi. Amerika Polshaga nisbatan. 1 yillik maqsad shunaqa qo'yiladiki, masalan siz umumiy qilib gapirdingiz hozir. O'qishib boraman, o'qishimni ko'chiraman. Uni orasida qanday jarayonlar bo'ladi? Polshaga borib nimalarni qilmoqchisiz? 1 yillik maqsad sal keyinroq yoritiladi, aniqroq bo'ladi. 6 oylik undanaman. Chunki 6 oylik kerak bo'lsa kunlik, har kunlik rejalarigacha yoziladi. 1 yillik sal yopiqroq, lekin aniqroq bo'ladi. Hozir 1 yillik maqsadingiz umumiy qilib tushuntirdingiz, ya'ni Polshaga boraman, o'qiyman va Amerikaga o'qishga ko'chiraman. Bizga shu 1 yillik maqsadingizni yana chuqurroq yoritib bera olasizmi? Polshaga borgandan keyin va anaqa do'stlar orttiraman, partner, shunda ertaga Amerikaga pervod qo'yaman. Qotganda qiynalmasligi. Sizda maqsad bunday bo'lib qolmayaptimi? Ya'ni o'qishga borib Polshaga, Polsha universitetida 1 yil chidab o'qib berish. Shunday maqsad bo'lib qolmayaptimi? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, siz yo'nalish IT ekan, IT kundan-kun rivojlanib bor ekan soha. O'zingiz ustingizda ishlab, u yerda shu sohangizni yana ham chuqurroq o'rganib, shu IT'ga bo'lgan sohamni, shu IT'ga bog'liq bo'lgan sohalarning hammasini bir chuqurroq o'rganib, yana ham o'zingizni rivojlantirish haqida bir maqsadlar, qo'shimcha darslarmi, shunga o'xshagan bir kengroq bir yordam bera olasizmi? Masalan, o'sha Yevropaga borgandan keyin baribir shu sohani chuqurroq o'rganish bo'ladi. Shu chuqurroq o'rgandan keyin shu yonimga bir napanikni topmoqchiman, katta kompaniya. Shu kompaniya bilan o'sha yangi qanaqadir dizaynerda nimadir yaratishda o'z maqsad. Ya'ni siz u yerda borib, shu o'zingizni kursdoshlaringiz bo'ladimi, do'stlaringiz bo'ladimi, ular bilan birgalikda kichikroq bir guruh qilib, shu soha bo'yicha
kompaniya, kichikroq bir kompaniya yoki agentstva ochish niyat bor demoqchisiz-ku? O'shunday uchun. Juda yaxshi. Bu agentstvani ochishdan maqsad qanday bo'ladi? Pul topishmi yoki o'zini rivojlantirishmi yoki bir qanday bir tajribaga, ya'ni jamoani boshqarish tajribasiga ega bo'lishmi, qanday maqsadlar bormi? Jamoani boshqarish tajribasi ham bo'ladi ichida. Hammasi ichida bo'ladi, lekin o'zi maqsad o'sha narsani yaratilgandan keyin O'zbekistonga olib kelib, anaqa aspirasiya yaratish. O'zi anaqa kengaytirishdi. O'zbekistonda bu sohani, ya'ni bizda deyarli hali rivojlanmagan, ko'pchilik xabari yo'q sohani biz O'zbekistonga olib kelib rivojlantirish. Bundan bizga qanday foyda bo'ladi bilasiz? O'zbekistondagi yoshlar bilan O'zbekistonga bu sohani olib kirib rivojlantirsa, bizga qanday foydasi bor? Shu millatimiz tezroq rivojlanadi. Millat rivojlanadi deganda umumiy qilib gapirilyapti. Millat rivojlanishi har xil bo'lishi mumkin. Savodxonligimi, har xil bo'ladi. Millat rivojlantirish deganda shu misol chuqurroq kengroq gapirib bera olasizmi? Aynan shu sohaga bog'liq bo'lgan joyini. O'zbekistonga olib kirgandan keyin o'sha narsa uje O'zbekistondan chiqqan bo'ladi. Bu soha boshqa davlatda boshlangan, lekin O'zbekistonga olib kelib, O'zbekistonda yana ham nima desam, tanitmoqchisiz, rivojlantirmoqchisiz. Ya'ni tushunishim bo'yicha siz bu sohani O'zbekistonga olib kelganingizdan keyin qanaqadir bir yangiliklar qilmoqchisiz. Shu sohaga bog'liq bo'ladi. To'g'ri tushundingiz deb aytamiz. Keyingi savolimiz 3 yillik maqsadingiz qanday? 3 yillik maqsadlar bormi? Ya'ni buning ichida o'qishda bo'lishingiz mumkin hali ham 3 yil ichida balki xudo xohlasa nasib qilsa Amerikada o'qib yurgan bo'lishingiz mumkin. Amerikaga ketgandan keyin ba'zi qanaqa bir maqsadda o'zgarishi mumkin. U yer Amerika har holda imkoniyatlar, davlat imkoniyatlar joyi. O'qish tizimi ham ancha kuchli rivojlangan bo'ladi. Va u yerda o'qish ham oson emas albatta. Va u yerga o'qishga ko'chirganingizdan keyin birinchi asosiy muammolardan biri albatta bir kontrakt narx bo'lishi mumkin. Shuni hal qilish, shuni qanaqadir bir yengib o'tish yo'llari, rejalari bormi shu 3 yil ichida? Masalan, bu Amerika ko'chib, 1 yil ichida Amerika ko'chib o'tish, o'qishda ko'chish 1 yil maqsad. 3 yillik maqsad qanday bo'ladi shuning orasida? 3 yil ichida o'qishingiz u yerda 4-chi kurs bo'lasizmi, shunda 3-chi kurs bo'lasizmi? Bo'lmi? Necha yillik o'qish u yerda? 4 yil. 4 yillik o'qish, siz 3-chi kursda o'qiyotgan bo'lasiz, taxminan. Va uje bitiruv ostonasida bo'lasiz, ya'ni uzog'i 1 yildan keyin bitiradigan darajada bo'lasiz. Va bitirganingizdan keyingi maqsadlar ham bog'liq bo'ladi. 3-chi kursda, ya'ni 3 yildan keyin o'zingizni qanday ko'ra olasiz? Qay darajada ko'ra olasiz? Qanday holatda? Ya'ni o'sha kompaniyani ochganimizdan keyin uni kengaytirishdi. Tushunishim bo'yicha Porsche'da ochgan kompaniyasi 3 yildan keyin ham sizda Amerikada birga bo'ladi. Shuni kengaytirib, safimizni ham kengaytiramiz 3 yil ichida. Ya'ni kompaniyada jamoadagi xodimlarni yoki sheriklarni deymizmi, kengaytirib ko'paytirish. Tushunarli. Ishlar o'zi nimadan iborat bo'ladi shu kompaniya hozir asosiy urg'u 1 yil, 2 yil, shu 3 yillik maqsad shu o'qish va kompaniyani ochgan kichkina guruhni kengaytirib rivojlantirish. Nima maqsadda o'zi bu kompaniya ishlaydi? Qanaqa bir rejalari bo'ladi kompaniyani? Va agar kompaniya ochish deganingizda uni qanaqadir nomlar o'ylab qo'yganmisiz? Nom, brend qanaqadir? O'ylab ko'raman. Hali o'ylab ko'rmadingizmi? Kompaniya ishini nima deyman? O'sha ishi o'zaro robotlar yaratish bo'ladi. AI bo'ladi. O'sha ko'p anaqa artificial intelligence'larni yaratib, ko'proq insonlarga foyda keltiradigan robotlar chiqib ketadi. Ya'ni sun'iy intellekt orqali robotlarni yaratish va ularni rivojlantirish. Hozir ko'rib boryapsiz, to'g'ri, robototexnika sohasi juda rivojlanib boryapti. Kundan kun rivojlanyapti. Sun'iy intellekt orqali yaratilgan robot
Ne de böylesi, bizge kiyin çelik, kanakada bir muamma ve təşkil alıp gelmedi mi? Yani güzeldi bari yapız, sun intelekt hazırda. Ne desem bula, büyüklerge, yani büyükler kabul kılmaya halatı, müstakil, kanadır bir nesile yaratışını başladı. Müstakil kere bütü tül örgene yaptı. Ve günlükü roşanı bari yaptı. Ve adamlar bunu öyledi ki, sun intelekt gelecekti. Bizde kanadır bir katta muammalar alıp gelişmektedir. Siz sun intelekti rabada teknika ile bağlamazsınız. Bu bizge kanakıdır bir katta rabır. Muammalar təşvişle alıp gelmeyelim mi? Ne demeliyiz? Təşviş alıp gelmeyelim. Çünkü ulanı özlerine anakası olaydı, çipi olaydı. Hemenisi öz vaxtıdır olaydı. Misal üçün, maşin yapısı adamlarını qaysidir vaxt olaydı, qaysidir vaxt içinde şu manzilge təşəb qoyaydı. Keyin, misal üçün, taksili kəməkçi başlaydı onun örneği. Artificial intelligence şu maşını yani o zira diyen taksiyle fayda var dedi. Bir de sen lütfen lütçüklüce neydi? Lütçüklüce anakı işsiz kalışı başlıydı. Lekin artificial intelligence ile uca ozun ozu başkarı anakı kitetti. Şu un yakars anakı çip yamaya çıkarak yatılandı. Sonra intelekti. Karşı vasıtı. Misal için yani uzun işleştiğinden taşıları növadır kamakçı olsa o anlaka uçadı. Yani siz etmişsiniz ki bu cereyan siz yaratken keyinçeliği robotlar her daim sizlerin nazaratı ileride bulan. Şimdi de ümit kılamız yani bizge gelecekte robotlar kuzgalarını gerekmez. Ve keyingi savalımız 5 yıllık yok ki 10 yıllık maksatlar. Bu yönde kanakadır bir çukura için tuşkayım buladı. Yani maksatlar izi. Mesela kiyin raya yapmaya çizem bula. 5 yıllık maksatlar var mı? 5 yıllıktan kiyin belki bağlasa okuşunu bitirgen bulasız. Okuşunu bitirgen izin kiyin nöme işine şükürlenmişsiniz. Yok ki numalan kılmışsınız. Yani kiyinçeli okumuşsunuz. Yok ki kanaka şu soha boyunca yani kanaka işler kılmakçı mısınız? Şu hakkında yapabilirsiniz. Ve bunun 10 yıllık kıyım olarak getiriz bunu. Şu okuş tüketkenden kıyım yok ki okuş cerrahıyla şu biznes planla anak kılışı başlamayın. Hazırdan biznes planlarım var için. Misal için fast food ki yok ki anak kim geçerliği şu misal için okuş tüketkenden kıyım ertege anak şu biznes ki kampanyadan çıkan pulu biznes yetkilendi. Yani siz yaratken kampanyadan çıkan faydanı başka bir biznes ki? Biznes yetkilendi. Şunlendi. Yani sizin sahanızı bağlı bunu gene başka saha türleri gibi, biznes türleri gibi çıkmazsınız. Demek ki o sizi saha izleri var zaten başlamaz. Yani çıkan faydanı şu aynı şu o sizi kampanyası gibi dikeş. Bunu rivojlantirish. Anaqa bitta yo'lni qotib qolish emasdi, o'sha har tomonlama anaqa qilishga, misol uchun biznesga ham anaqa harakat qilib borish kerak, IT bo'yicha ham ketish kerak. Anaqa shunaqa sizga. Tushunarli. Ya'ni bu maqsad 5 yil ichidagi maqsad. To'g'rimi? 10 yillik qanday bo'ladi? 10 yillik shunga bog'liq bo'ladi. 10 yıllık bu 2033 yıl degani 2033 yılda siz belki nasıl kısa aileli bulasınız, farzandlar buladı. Bunda taşkayana çünkü bağlılık muamalar da buladı. Maksatlarda, maksatda bölge maksatlarda buna sağlık vermedi mi? Peki bugün karakadır Allah'ın rejeleriz var mı? Kengre yok yani. 10 yıllık maksatını bir öyle koyalım. Kendi bulalım. Sizga aytib o'tdim. Siz o'qishni bitirasiz, nasib oilali bo'lasiz, kompaniyangiz oldingizda bo'ladi. Yana qo'shimcha yana bizneslar ochmoqchiman dedingiz. Yana qanaqadir bir qo'shimchalar yoki ochayotgan biznesingizni
Nomlarini hiç o'ylab ko'rganmi? Nomlarini. Masalan, kiyim-kechak, brand, qanaqadir fast food orqali mashhur brendni brend qilmoqchimisiz? Va bunga qanday qaraysiz? Masalan, qo'shimcha bizneslarda faqat foyda turib bo'ladimisiz qo'shimcha yoki ularni ham rivojlantirib kattaroq bir kompaniya brend darajasiga olib chiqmoqchimisiz? Ma'lum ochgandan keyin hamma brend darajasigacha olib chiqishga harakat qilaman. Shunsa ham brend darajasigacha olib chiqishga harakat qilaman. Tushunarli. Maqsadlar yozilganmi? Maqsadlar? Hammasi yozilmagan. Hammasi yozilmagan. Qaysinisi yozilgan? 1 yillikmi, 3 yillikmi, 5 yillikmi, 10 yillikmi? 1 yillik yozilgan. 1 yillik maqsadlar yozilgan. Ya'ni ipidan ignasigacha detallab 1 yillik maqsadlar yozilgan. 3 yillikchi. 3 yillikni shu 1 yil davomida yozib ketaman. Ya'ni Polshaga o'qishga borgandan keyin qolgan 3 yillik va kerak bo'lsa 5 yillik, 10 yillik maqsadlarni ham yozib qo'yasiz. Bu juda yaxshi bo'ladi. O'ziga ham narsa foydali bo'ladi. Ya'ni odam bir maqsad yo'lida qanaqadir bir maqsad qo'ysa, o'shaning orqasidan borish uchun fokusni faqat o'sha maqsadga qarab qo'yadi. Boshqa narsaga chalg'imasdan va orada qandaydir ishlar bo'lib ketadi shu maqsad yo'lida. Odamni qanaqadir bir oliy maqsadi ham bo'ladi. Sizning oliy maqsadingiz qanday? Va bu savolni bog'lab qo'yish mumkin. Millat uchun nima qilmoqchisiz? Oliy maqsadim hammani oliy maqsadi Allohning roziligi. Bizani ham oliy maqsadimiz Allohning roziligi. O'z ota-onasini rozi qilish. Ana Xudo xolisa kelajakda ular xohlagan ishlarni qilib rozi qilib. Va millatimga foyda keltiradigan inson bo'lib yetishmoqchiman. Buning uchun hozirgi kunda harakat qilib kelmoqchiman. Bir qanday bir foydalar keltirmoqchimiz, millat uchun qanday bir nimalar qilmoqchimiz, millatning foydasi uchun, millatning rivojlanishi uchun nimalar o'ylab qo'ygansiz? Masalan, kimdir ta'lim sohasini rivojlantiraman deydi, kimdir aytganiz robotika texnikami, kimdir boshqa qanaqa bir iqtisodiyotni boshqacha bir yo'lga qo'ymoqchiman deydimi? Shunga o'xshagan bir qanaqa deb maqsadlar, rejalar millat uchun nima foydalar keltirsa? Shu ta'lim sohasidan biz ham rivojlantiramiz. Misol uchun maktablar quramiz yoki shifoxonalar. Ya'ni siz maktab va shifoxonalarga biznesingizdan tushayotgan foydalar orqali investitsiya kiritmoqchisiz. Ularga qanaqadir bir yordam bermoqchisiz, shuning uchun. Sahiylik. Sahiylik. Juda yaxshi. Bu millat uchun rivojlanayotgan davlat uchun Yangi O'zbekiston uchun ancha bir foydali bo'ladi albatta. Va asosiy hozir rivojlantirish kerak bo'lgan soha yo'nalish ta'lim sohamiz. Va o'quvchilarga qanaqadir bir yordam qilish, ularni o'qish uchun qanaqadir bir qulaylik yaratib berish bu katta bir foydali savobli ishlardan albatta tog'li ulumlarga yordam berish. Tashrif buyurganingiz uchun rahmat Zafarbek. Xudo xolisa barcha o'ylagan niyatlaringiz, maqsadlaringizga yetishing. Va avvalambor aytganingizdek, birinchi oliy maqsadimiz Allohning roziligi. Va bu yo'lda maqsadlaringiz yo'lida ota-onalardan, ustozlardan har doim duo olishni unutmang. Bu sizga bir yaxshi bir yaxshigina bir hayotiy tajribadan kelib chiqqan holatda taklif va murojaat desak ham bo'ladi. Biz esa sizdan Xudo xolisa 1 yildan keyin yana xuddi shu target tadqiqoti ko'rsatuvida ko'rishamiz nasib qilsa. Va sizni 1 yildan keyingi maqsadlaringiz qanday? Rejalaringiz o'zgarmadimi? Shuni bilib olish uchun albatta keyingi sonlarda ko'rishamiz degan umiddaman. Bu qanday bo'ladi? Alloh biladi qanday bo'lishini. Ya'ni shu yerda ko'rishib yana do'stlik davom ettiramizmi yoki siz u paytda chet elda bo'lasizmi? Lekin biz nasib qilsa bu ko'rsatuvni albatta yana 1 yildan keyin suratga olamiz. Ko'rsatuvni davomini. Bizni kuzatib turgan aziz yurtdoshlarga rahmat aytib qolamiz va keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha sog' bo'ling.